Assalomu alaykum. Men Shoira Bazarova o'z ijodimdan sizlarga she'r o'qib bermoqchiman. Ona, bir siymo yaraldi ko'zim oldida. Yuzlarida ajin, sochlarida oq, armon ila qayg'u uning yonida. U ona bo'ladi, qo'llari qadoq. Bir siymo yaraldi ko'zim oldida, nigohi bir nuqta bo'lib qadalgan. Umid bor, ilinj bor uning qalbida, sog'inchi farzandi uchun atalgan. Bir siymo yaraldi ko'zim oldida, og'zida bitta ham tishi qolmagan. Bir hassa turadi uning yonida, hali ham farzandin kutib tolmagan. Bir siymo yaraldi ko'zim oldida, kiprigi xazonlar bilan to'qnashgan. Alanglab qo'yadi gohi-gohida, mungli ko'zlarida umid o'rnashgan. Bir siymo yaraldi ko'zim oldida. E'tiboringiz uchun rahmat.